va yugurib o'tishingizga to'g'ri keladi. Necha metr chiqadi boyagi joyimizda shu yotgacha? Pedometr ishlamayapti. Yo'lni kesib o'tganda o'zingiz qo'rqmadingizmi? Hoy, uzr, bilmayman. Shunday uzun yo'lda atigi 2 piyodalar yo'lakchasiga duch keldim xolos. Yo'llarni odamlar uchun, piyodalar uchun qanchalik qulay deb hisoblaysizlar? O'tishda. Boshdan Men qo'rqib o'taman yerdan. Qo'rqib o'tdim. Alisher Navoiy ko'chasi Toshkentdagi markaziy ko'chalardan biri. Shahardagi shoh ko'chalarining aksariyati poytaxt nomiga yarasha chiroyli. Bu yerlarda daraxtlar, gullar yashnab yotibdi. Piyodalar yo'lakchalari esa yaxshi ozoda holda. Ammo bunday yo'llarning o'ziga xos bir xususiyati mavjud. Ular piyodalar uchun mo'ljallanmagan. Toshkentdagi markaziy ko'chalarning aksariyatida piyodalar uchun qulaylik hisobga olinmagan. Siz bunday ko'chalarni qonuniy va xavfsiz kesib o'tish uchun albatta piyodalar o'tish yo'lakchalarini topishingiz. Buning uchun esa yuzlab metr, hatto chaqirim yo'l bosishingizga to'g'ri keladi. Nihoyat piyodalar o'tish uchun mo'ljallangan yerosti yo'lagi ko'rindi. Ana shu yerosti yo'lagidan yo'lning narigi tomoniga xavfsiz o'tib olishingiz mumkin. Men bu yerga yetib kelguncha gapirishni boshlagan joyimdan taxminan 400 qadam yo'l bosdim. Meni endigi vazifam navbatdagi piyodalar o'tish yo'lagini topish. Zamonaviy shaharsozlikda shahar avtomobillar emas, balki odamlar uchun degan bir yozilmagan qoida mavjud. Ammo bu qoida O'zbekiston poytaxtida negadir ishlamaydi. Toshkentning piyodalar uchun mo'ljallanmaganligi mavzusi ko'p bor ko'tarilgan. So'nggi rasmiy ma'lumotlarga ko'ra, shahar aholisi soni 2 million 700 mingdan ziyodroq. Ammo bunday ko'p sonli aholiga ega shahar ko'chalarida esa odamlarni deyarli uchratmaysiz. Bunday markaziy ko'chalarga yumush bilan kelsangiz, avtomobilda bo'lmasangiz, yo'lning narigi tomoniga tez-tez o'tishga ehtiyoj sezsangiz, siz doim qiyinchilikka uchraysiz. Ishlayotgan joyimiz o'rtada, deklar pochta oldida. O'tda yo'q zebra. Uning uchun men faqat mashinaga kelib o'tishim kerak-di. Men bu burchakka, men bu nima chorahaga kelib o'tishim kerak uning uchun. Masofasi bordir 200 metr bor orasi. Undan nari ham teparoqda-di, yana 1-2 metr teparoqda u, yana bitta zebra. Orada yo'q. Shaharlarni qanday qilib odamlarning erkin, xavfsiz va qulay harakatlanishi uchun moslashtirish bo'yicha jahon urbanistlari turli takliflarni berib keladilar. Masalan, aksariyat rivojlangan davlatlarning shaharlarining markaziy qismlariga shaxsiy avtomobilda kirish taqiqlab qo'yilgan yoki parkovkalar juda ham qimmat. Shu tariqa shahar markazlari avtomobillar yukidan xalos etilgan. O'zbekistonda shaharlar, ayniqsa poytaxt Toshkentda odamlar uchun qulaylikni yaxshilash masalasi ko'p bor ko'tarilgan. Bu borada hukumat darajasida turli loyiha va takliflar ilgari surilgan. O'tgan yillar davomida shahardagi trotuarlar sifati ancha yaxshilangan bo'lsa-da, lekin bugungi kunga qadar poytaxt ko'chalarida avtomobillar hukmronlikni qo'ldan boy bermayotir. Nihoyat katta yo'lni kesib o'tishda o'zimni xavfsiz his qilishim mumkin bo'lgan piyodalar yo'lakchasiga ham yetib keldim. Shunday uzun yo'lda atigi 2 piyodalar yo'lakchasiga duch keldim xolos. Masalan, hozir katta yo'ldan uzun yo'ldan keldik, faqat 2 joyda piyodalar o'tishi uchun joy bor. Sal ko'paytirsizlar, yaxshiroq bo'lardi. Qanchalik qiyinchilik uchraysiz Toshkent ko'chalarida harakatlanishga, piyoda harakatlanishga? Asosan qiyinchilik yo'q, endi haqiqatan mana shu yerda bir sal o'rtaroqda ham qo'ysalar yaxshi bo'lardi perexod. Там неудобно, там приходится немножко пройти подальше где-то вот и искать вот этот переход. Он чау сағымас, лекин о'tish joylarini ko'paytirish kerak, menimcha. Toshkent ko'chalari piyodalar uchun nafaqat noqulay, balki xavfli hamdir.
shahar ko'chalarida svetoforlar bilan tartibga solinmaydigan bunday piyodalar o'tish yo'lakchalarini ko'plab uchratish mumkin. Bunday joylarda yo'lni kesib o'tishga qonuniy haqingiz bo'lsa-da, bu huquqingiz haydovchilar tomonidan doim ham inobatga olinmaydi va yugurib o'tishingizga to'g'ri keladi. So'nggi rasmiy ma'lumotlarga qaralsa, 2021-yilning ilk 6 oyi davomida O'zbekistonda yo'l transport hodisalari qariyb 1000 ga yaqin insonning hayotiga zomin bo'lgan. Tabiiy avariyalar sabablari ichida tezlikni haddan ziyod oshirish birinchi o'rinda turadi. Biroq yo'llarning tartibga solinmaganligi, ko'chalarning piyodalar o'tishi uchun qulay emasligi ham ko'plab insonlarni hayotdan olib ketgani aytiladi. Mana shunday yo'llarni kesib o'tayotganda o'zingizni qanchalik xavfsiz his qilasiz? Qo'rqmaysizmi kesib o'tishda? Qo'rqaman. Nima qilay endi? Boshqa joy ham yo'q. Albatta, har o'tayotganimda qariyman. Men birinchi bor shoferlarga qariyman. Ular to'xtadimi yo'qmi? Bolalarni ham shunaqa o'rgataman. O'zi kesib o'tayotganingizda shunday yo'llarni haydovchilar qanchalik sizga yo'l berishadi? Har xil vaziyatlar, go'h harakat qiladi tez o'tishga. Ayrimlar lekin to'xtaydi, o'tkazadi. Endi baribir ehtiyotlik albatta kerak. Qo'rqmadingizmi o'z yo'lda o'tganda? Nima qo'rqqan? Bundan 2 yil avval hamkasbim Sohiba Hayot London ko'chalari piyodalar uchun qanchalik qulay ekanligi to'g'risida lavha tayyorlagan edi. Ushbu lavhani ko'rib, rivojlangan davlatlar va O'zbekiston ko'chalari o'rtasida qanchalik katta tafovut borligiga amin bo'lishingiz mumkin. Bir hamkasbim aytganidek, bu yerda mashinalar urib ketmaydi, turtishi mumkin. Har holda tirik qolishga shans katta. Avtomashina harakatining sekinligi haydovchi va piyodani bir-birini uzoqdan ko'rishiga imkon beradi. Umuman, haydovchimi, piyodami, ular orasida bir-biriga nisbatan hurmat seziladi.